Bitada o'xshab chiqadigan yumshoqqina медовый ni sizlar bilan birga tayyorlaymiz. Krem uchun hamma mahsulotlarni yaxshilab qumg'i qolmaguncha aralashtirib olamiz. Keyin gazni yoqib, quyilguncha tinmay aralashtirib turamiz. Asal, sariyog', чайный sodani solib, rang kirguncha aralashtiramiz va tagini o'chiramiz. Alohida idishda tuxum, shakar, разрыхитель ni oppoq bo'lguncha aralashtiramiz. Keyin asalli massamiz bilan bitta qilib, ozgina-ozginadan un solib, qizib turgan duxovkada 12-15 minut davomida pishirib olamiz. Tayyor sovigan kremimizga сгущенное молоко solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Pishgan корж larimizni teng to'rt bo'lakka bo'lib olamiz. Oldin ikki bo'lakka, keyin yana uni bir bo'lagini o'rtasidan bo'lamiz va ketma-ketlikda shunaqa корж krem, корж krem qilib tortimizni yig'ib olamiz. Ustini chetidan chiqqan urvoqlari bilan yasatib, shu bilan mazza qilib yeb olamiz. Shunaqangi yumshoqqina mazali bo'ladi. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar.